Davlat xavfsizlik xizmatining Farg'ona viloyati bo'yicha boshqarmasi xodimlari tomonidan bojxona va ichki ishlar organlarini jalb qilgan holda o'tkazilgan tezkor tadbirda Qo'qon shahrida yashovchi 2002-yilda tug'ilgan fuqaro boshqaruvidagi Cobalt rusumli transport vositasi Uchko'prik tumani hududida tekshirilganda uning salonida 4 kilogramm 41 gramm gashish moddasi borligi ma'lum bo'ldi. To'q jigar rangli gashish giyohvandlik vositasiga o'xshash modda. Qayerdan olding buni? O'sha aytgan joylardan. Kim aytdi senga? Tog'ang deb nima qilding buni? To'g'irladim. Nimasini to'g'irlading? Chochilayotgan ekan. Qayerga yig'ding? Korobkaga soldingmi? Korobkaga soldim. Tadbir davomida ushbu zahri qotil mazkur fuqaroning 1980-yilda tug'ilgan tog'asiga tegishli ekanligi aniqlanib, u ham qo'lga olindi. 4 kilo chiqyapti bu tarozida. Elektron tarozi bir tortib olamiz. O'sha palon telefon qilib, kobrikda oling dedilar, ichida narsa bor, to'rtta dedilar. Qanaqa narsa bor edi? O'sha giyohvandlik vositasi. Men mashinani Uchko'prik tumani Antiqul qishlog'iga olib borib, ko'chani ichiga qo'yib qo'ying deyishdi. Bundan tashqari, mazkur fuqaroning uyidan ham 867 gramm gashish moddasi olindi. Gashish giyohvandlik haqida hujjat bo'lsa bo'ladi. Gashish giyohvandlik modda o'xshash moddalar. Hozirda ushbu shaxslarga nisbatan jinoyat ishi qo'zg'atilib, tergov harakatlari olib borilmoqda. Hurmatli fuqarolar, kundalik hayotda giyohvandlik vositalari savdosi bilan bog'liq holatlarga duch kelsangiz, Davlat xavfsizlik xizmatining 15 20 qisqa raqamiga qo'ng'iroq qilib xabar bering. Shaxsingizning sir saqlanishi kafolatlanadi.